Qadrdonlar, g'ildirakli o'chog'imiz ham mana tayyor bo'ldi. Kimga kerak bo'lsa, bu yoq o'sha Isuzu'ning diskasi, past konteynerda listidan qilingan, oyoqlari стопор, tepadan ko'rinishi. Orqa tomonda mana turba ham qo'yilgan. Xo'sh, g'ildirakli variantda. Xo'p, mana bu yerda eshigi bor. Hop. Kimga kerak bo'lsa, bu yerga hozir qozon, 16 litrli qozon tushadi ekan. 22 litrda qo'ysak, kecha kattalik qilyapti. Mana bunday. Bu o'sha 16 litrga zo'r tushadi ekan. G'ildirakli variantda. Xudo xohlasa, краска sini ham sepib beramiz. O'sha. Mana. Kimga kerak bo'lsa, narxi 800 ming so'm. Chepcha kelishtirilgan joyi bor. Manzil Farg'ona viloyati Bag'dod tumani Sho'r qishlog'idan bo'lyapti. Aloqaga chiqaverasizlar shunaqangi g'ildirakli o'choqlar kerak bo'ladigan bo'lsa.